yoshlar bilan uchrashuvlar yangi fikrlar yangi g'oyalarning yuzaga chiqishiga ularning muammolarini vaqtida aniqlab hal etishga yordam beradi sirdaryo viloyat yuridik texnikumida bo'lib o'tgan rahbar va yoshlar uchrashuvi bu yerda ta'lim olayotgan yoshlar bilan ana shunday dildan suhbat tarzida tashkil etildi unda adliya boshqarmasi boshlig'i hamda sirdaryo viloyat sudining raisi yoshlar bilan muloqot o'tkazdi rasmiy ma'ruzalardan xoli erkin muloqot shaklida tashkil etilgan tadbirga yangi o'zbekiston va inson huquqlari mavzusi asos qilib olindi dastlab bir asrga teng adliya tarixi sud huquq sohasidagi islohotlarga to'xtalib o'tilgan bo'lsa so'ngra bugun huquqshunos kadrlarga qo'yiladigan talablar xususan ular qanday mezonlarga javob berishi kerakligi borasidagi fikr mulohazalar bildirildi hayotiy tajribalar bilan o'rtoqlashildi ochiq muloqot davomida yoshlarning muammolari taklif va mulohazalari tinglandi hamda o'quvchilarni qiziqtirgan savollarga batafsil javoblar berildi bugungi uchrashuv ajoyib taassurotlarga boy bo'lib o'tdi va biz bugungi uchrashuvda adliya sohasi hamda sud sohasida oxirgi amalga oshirilayotgan islohotlar haqida tanishib o'tdik o'z kasbining yetik mutaxassislaridan qiziqarli ma'lumotlarni olyapmiz bu bizlarga albatta foydali bo'ladi deb o'ylayman erkin suhbat qurdik o'zimizni qiziqtirgan savollarni berdik men bu uchrashuvda asosan qiziqqan soham sud adliya tizimida gender tenglik ayollarga bo'lgan e'tiborga qiziqar edim va shu savollarni berdim bunga yarasha javoblar oldim men o'zim o'quqshunos bo'lishim uchun yana bir katta motivatsiya oldim samimiy ruhda o'tgan davra yakunida texnikumning eng faol o'quvchilariga rahbarlarning esdalik sovg'alari topshirildi